Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda avvaldan mavjud bo'lgan komplektatsiyadagi Onyx va Tracker narxlari oshmasligi aytildi. Lukashenko kasalligi haqida xabarlardan so'ng ilk bor ko'rinish berdi. Zelenskiy Yevropa bo'ylab safardan nimani ko'zlaganini ochiqladi. Peskov Prigojinning sotqinligi haqidagi xabarlarni rad etdi. Prezident qarori e'lon qilindi. Putin bizdan shafqat qilishni so'rashi kerak, Zelenskiy. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, mini konditsioner yozning qaynoq kunlarida sizlar uchun ajoyib salqinlikni taqdim etadi. Elektr energiyasining sarfi sezilmaydi. O'zingiz xohlagan xona, ishxona yoki mashinangizga o'rnatib ishlatishingiz mumkin. Qurilmada 3 xil tezlik turi mavjud. Super chegirma narxida xarid qilishga ulgurib qoling. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Putin bizdan shafqat qilishni so'rashi kerak, Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya rahbari Vladimir Putin haqida fikr bildirdi. Jahon yetakchilari bu halokatning oldini olish uchun u bilan soatlab gaplashdi. Lekin Putin halokatni tanladi. Putinning o'zi halokat, Putinning o'zi tajovuz. O'lim uning formulasiga aylandi. U bilan qanday gaplashish mumkin? Changalada o'lim olib kelgan, genosid yo'lini tanlagan, bizni, biz qadrlaydigan Yevropani qirib yuborishni istaydigan odam shafqat qilishimizni so'rashi kerak. O'shanda bizning javobimiz tribunal bo'ladi, deydi Zelenskiy. Prezident qarori e'lon qilindi. Yashil energiya sertifikatlari tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq, elektrning qayta tiklanuvchi manbalar asosida ishlab chiqarilganini tasdiqlovchi yashil energiya sertifikati tizimi quyidagi bosqichlarda joriy etiladi. 2023 yil 1 iyuldan O'z gidroenergiya aksiyadorlik jamiyatidagi gidroelektr stansiyalarida ishlab chiqarilgan elektr uchun 2023 yil 1 oktyabrdan quyosh, shamol va gidroelektr stansiyalarida ishlab chiqarilgan elektr uchun bitta yashil energiya sertifikati 1000 kWh elektr ishlab chiqarilganligini tasdiqlaydi. Yashil energiya sertifikatlari tizimini yuritish Iqtisodiyot va Moliya vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Qayta tiklanuvchi manbalardan foydalanishga asoslangan generatsiya obyektlarining yashil energiya sertifikatlari savdosidan tushgan daromadlari foyda solig'idan ozod etiladi. Avvaldan mavjud bo'lgan komplektatsiyadagi Onyx va Tracker narxlari oshmasligi aytildi. O'zavtosanoat Onyx va Trackerning yangi komplektatsiyalarini sotuvga chiqarishga tayyorlanyapti. Kompaniya matbuot xizmatining kun.uz'ga ma'lum qilishicha, avvalgi komplektatsiyalar bo'yicha narxlar o'zgarishsiz qoladi. Nisbatan arzonroq modellar Damas, Labo, Cobalt va Gentra sotuvi qachon tiklanishi ma'lum emas. May oyi boshida O'zavto Motors kompaniya bilan shartnoma imzolash mumkin bo'lgan eng arzon model 270 million so'mlik Onyx va 211 million so'mlik Tracker 2 sotuvini to'xtatgan edi. Kunuz UzAuto matbuot xizmatidan olingan xabarga ko'ra, yaqin kunlarda Onyx va Tracker 2 ning yangi komplektatsiyalariga shartnoma berish boshlanadi. Shartnoma berish boshlanishi, agar rejalar o'zgarmasa, shu haftaga reja qilinyapti. Balki keyingi hafta boshida boshlanar. Shu sababli aniq muddatni aytishimiz biroz qiyin, dedi Kunuz bilan suhbatda kompaniya vakili. Uning qo'shimcha qilishicha, shartnoma tuzish to'xtatilguniga qadar sotib kelingan komplektatsiyalardagi avtomobillar narxi o'zgarmaydi. Yangi komplektatsiyalar narxlari esa hali ma'lum emas. Tracker va Onyx'ning yangi komplektatsiyalari qatorida Redline varianti ham bo'lishi aytilgan. Yangi variantlarda isitiladigan old o'rindiqlar, tozalash zonasi, ikkinchi qator o'rindiqlari, rul, 6 tomonlama sozlanishi, haydovchi o'rindig'i, karter himoyasi Redline paketi bo'ladi. Hozir yangi konfiguratsiyalar bo'yicha shartnomalar ochilgan. Ishiga tayyorgarlik ko'ryapmiz, degandi o'tgan hafta kompaniya vakili. Peskov Prigojinning sotqinligi haqidagi xabarlarni rad etdi. Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov Wagner xususiy harbiy kompaniyasi asoschisi Yevgeniy Prigojinning Ukraina razvedkasiga Rossiya qo'shinlari hujum qilishi mumkin bo'lgan hududlarga oid ma'lumotlarni sotmoqchi bo'lgani haqidagi axborotni rad etdi. Bu haqda TASS xabar berdi. Peskov The Washington Postdagi maqolaga izoh berishdan bosh tortgan. Bu yana bir ommaviy axborot vositalari mishmishiga o'xshaydi.
Afsuski, so'nggi yillarda hatto obro'li nashrlar ham ko'pincha bunga e'tibor bermayapti, degan Kreml matbuot kotibi. Zelenskiy Yevropa bo'ylab safardan nimani ko'zlaganini ochiqladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Yevropaning ayrim davlatlariga tashriflarining ustuvor yo'nalishi mamlakat qurolli kuchlarini qarshi hujumga tayyorlash ekanini aytdi. Bu haqda 15 may kuni Zelenskiyning veb-saytida e'lon qilingan bayonotda so'z boradi. Italiya, Germaniya, Fransiya va Buyuk Britaniyaga tashriflar chog'ida mamlakatimizni mudofa sohasida qo'llab-quvvatlash bo'yicha muhim kelishuvlarga erishildi. Yevropa poytaxtlariga tashriflarning ustuvor yo'nalishi Ukraina qurolli kuchlarining bosib olingan hududlarini ozod qilish va frontdagi faol operatsiyalarga tayyorgarlik ko'rishidir, degan Zelenskiy. Shuningdek, u uchrashuvlar chog'ida Ukraina uchun qiruvchi koalitsiya tuzish hamda NATOning Vilniusdagi sammitiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha muzokaralar davom etganini bildirgan. Lukashenko kasalligi haqida xabarlardan so'ng ilk bor ko'rinish berdi. 15 may kuni Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko mamlakat harbiy havo kuchlari va havo hujumidan mudofa kuchlari markaziy qo'mondonlik punktiga bordi. Tegishli surat uning matbuot xizmatiga yaqin Pulperva va Telegram kanalida e'lon qilindi. Matbuot xizmatining xabar berishicha, bugun Lukashenko havo kuchlari va havo hujumidan mudofa kuchlari markaziy qo'mondonlik punktida ishlagan, havo hujumidan mudofa bo'yicha jangovar navbatchilik vazifalarini tashkil etish va bajarish bo'yicha hisobotni tinglagan. Pulperva va Telegram kanalida e'lon qilingan suratda Lukashenkoning chap qo'li bog'langanini ko'rish mumkin. Vladimir Zelenskiy Rim papasidan safga qo'shilishni so'radi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Italiya Respublikasi va Vatikanga rasmiy tashrifi doirasida Rim papasi Fransisk bilan uchrashdi. Uchrashuvda asosiy e'tibor Rossiya harbiy tajovuzini to'xtatish va tinchlikni tiklashga qaratildi. Bu haqda Ukraina prezidentining rasmiy sayti xabar berdi. Adolatli tinchlikka erishishning aniq va real algoritmi Ukraina tinchlik formulasida belgilangan, dedi Vladimir Zelenskiy. U Rim papasi Fransiskdan tinchlik formulasini amalga oshirish, xususan oziq-ovqat xavfsizligi, mahbuslar, deportatsiya qilinganlarni ozod qilish va adolatni tiklash masalalarida har tomonlama ko'maklashishni so'radi. Uchrashuvning alohida mavzusi ukrainalik bolalarni Rossiya Federatsiyasiga majburiy olib ketish, deportatsiya qilish bilan bog'liq Rossiya jinoyatlari haqida bo'ldi. Ukraina davlat rahbari Vatikanni o'g'irlab ketilgan ukrainalik bolalarni qaytarishga qaratilgan sa'y-harakatlarga qo'shilishga chaqirdi. Baxmutda sodir bo'layotgan voqealar qarshi hujumga tayyorgarlik. Ukraina prezidenti devoni rahbari maslahatchisi Podolyak Bild nashriga bergan intervyusida Baxmutda sodir bo'layotgan voqealar qarshi hujumga tayyorgarlik ekanligini ta'kidladi. Ukraina tashabbusni o'z qo'liga oldi. Bu Baxmut ertaga ozod qilinadi degani emas, ammo shiddatli janglar davom etadi. Kengroq ma'noda aytadigan bo'lsam, Baxmut qarshi hujumning debochasidir. Bu Ukrainaga muvaffaqiyatli qarshi hujumni boshlash uchun eshik ochadi, deydi u. Shu bilan birga Podolyakning ta'kidlashicha, qarshi hujum bugun boshlangan va ertaga tugaydigan bir martalik voqea emas, balki ba'zilari allaqachon amalga oshirilayotgan harakatlar to'plamidir.